qori agar Alloh uni jannatga kirgizsa, o'zi har qanday mu'min bandani ham o'qi deyiladi. Iqro ortaqi. O'qi va ko'taril. A'udhu billahi minash shaytonir rojim dediz, bilgan surangizni boshladingiz, ko'tarilasiz. Hadislarning mazmuni. Ko'tarilib, oxirgi bilgan oyatingizni o'qib to'xtatganingizda shu joy sizga etajdolarga kirib ketasiz. 15-chi etaj. Kimdir 20-chi, kimdir 30-chi jannatni payg'ambarimiz 100 daraja deganlar. 100 etaj deganlar. Demek qori 100 etajga ko'tariladi. Farzandlari qori bo'lganlar muborak bo'lsin. Farzandlari qori bo'lmaganlar tililadi, tililar donoladi g'ibat qilishdan, qoralarda imomlarda go'shini yeyishdan. Agar birorta o'g'lingiz, qizingiz qori bo'lgan bo'lsa xursand bo'ling, birorta go'shini yemayapsiz. Chiqmayaptimi? O'kining. Siz yedingiz, bolangizdan chiqmadi. O'sha qalarga qo'shilib qoldingiz, domlalarga g'ibat qildingiz, boshqa qildingiz, bolangizdan chiqmadimi? Endi bolangizni tarbiyalang. Sen g'ibat qilmagan bolam, xaloq yegizelik, nabirangizdan chiqsin. Chunki nabirangizdan chiqib qolsa ham inshaalloh sizga yetalaydi. Endi boya qori 3-chi etajga chiqdi. Otinasi pastda qolib ketdi. Muammomi? Muammo. Shunda Alloh azza va jalla mana shu qori bandasini ko'ni uchun, xursandchilik uchun ota-onasini ham shu darajaga ko'tarib qo'yadi deydi. Shuning uchun bolalarga Qur'on yodlatinglar birodarlar. Ha, hunar o'rgatamiz, tijoratni o'rgatamiz. Tushunarlimi?